Hosilni ko'paytirish uchun azotni berishda hal qiluvchi 4 bosqichli strategiya bor. Azotdan eng samarali foydalanish uchun umumiy miqdorni 3-4 marta bo'lib berish tavsiya qilinadi. Birinchi bosqich urug' ekishdan 5-10 kun oldin. Bu vaqtda umumiy azot dozasining 30-40%, masalan karbamid yoki ammoniy sulfat kabi tuproqni boyitish va ildizni mustahkamlash uchun berilishi kerak. Ikkinchi, eng katta qismi 40-50% ni tashkil qilib, o'simlik rivojlanishi boshlanganda, ya'ni 4-6 ta chin barg chiqqan paytga to'g'ri keladi. Bu dozani barglarni o'stirishni va fotosintezni kuchaytirish uchun iloji bo'lsa suvda eruvchi shaklda sug'orish bilan qo'shib, ya'ni fertigatsiya qilib bergan ma'qul. Uchinchi bosqich 10-15% gullashdan oldin 7-10 kun avval beriladi. Bu o'simlikning energiya ehtiyojlarini qondirishda yordam beradi. To'rtinchi va oxirgi bosqich meva tuggach paytida sifatni yaxshilash uchun juda oz, bor yo'g'i 5-10% miqdorida tavsiya qilinadi. Lekin meva tuggach paytida azotni ko'p berib yuborishdan ehtiyot bo'lish kerak, chunki ortiqcha azot hosilga emas, ko'proq barg chiqarishga ketadi. Shuning uchun bu davrda fosfor va kaliy o'g'itlari muhimroq bo'ladi. Umumiy qilib aytganda, azotni sug'orish suvi bilan qo'shib berish, fertigatsiya o'simlikka o'g'itni tezroq va yaxshiroq o'zlashtirishga yordam beradi. Eng muhimi, tuproqning pH darajasi va namligini doimiy nazorat qilib turish kerak.